Assalomu alaykum aziz do'stlar. Sizlar bilan Valijon Abdullayev. Bugun mana qish fasli ham kirib keldi inshaalloh. 1-dekabr. Ko'knalar holati, arlar holati. Bugun mana yomg'ir aralash qor yog'moqda Andijonda ham. Arlar hozir mana soat 11 da changlatyapti. Shuning uchun shimelni foydasini qayta-qayta gapiramiz. Bugun video qilishim sababi bu arlardagi harorat 8-10 gradusdan pasayib ketsa ichkariga olib kirib qo'yishingiz kerak. Keyin mana ozuqasi bor mana. 2 sutkadan o'tib ketadigan bo'lsa 1 grammgacha, bu yerda 5 gram bo'lishi kerak taxminan. 1 grammgacha ozgina o'ziga sop qo'yasiz. Sababi umuman arlar chiqmasdan arlar gulchangini changlatmaydigan bo'lsa arlar och qolib ketishi mumkin. Kingsbury Adbor Pluslar. Lekin mana hozir harorat ko'rsatamiz. Necha kimizda harorat? Yomg'irda ovoz eshitdi, lekin o'sha kira shirillab. Haroratimiz 13 gradus. Eng past 10 bo'lgan ekan mana o'ng tomonda turibdi. 13 gradus. Arlar bemalol chiqib ishlayapti, xudo xolasa. Bunga ozuqa berishni hojati yo'q ekan demak. Oldin bir marta berganmiz ozuqasini. İşte eshigidan sop qo'ysangiz ham bo'ladi, bo'lmasa men qopqog'ini ochib qo'ysangiz ham bo'ladi. Bizda qilmaylik, arlar. Stress olmasin. Buni la deb yozib qo'yganmizmi? O'zimizning maxsus belgi sabab olib chiqqanimizda boshqa arlar bilan chalkash kutmaslik maqsadida. Bizda holat shunaqa. Arlarga, shimel arlarga ehtiyot bo'lasizlar. Xudo xolasa 2-3 kun och qolib ketadigan bo'lsa, arlar qiylanishi mumkin. Shuning uchun ozginacha oziqa berib qo'yasizlar, 1 gramcha. Dehqonchilikka baraka, tanajonlar sog' bo'lsin. Sog'da o'zingizlarga ehtiyot qilinglar.